365 kun challenge'imizning 11-kuni. Bola, o'tgan videomda aktiv bomba bo'libdi, kommentariy 11 mingta kommentariy yig'ilibdi. Men ChatGPT dan so'rab ko'rdim, 1 dan 100 gacha xohlagan soningni tanla deb, ChatGPT menga 57-sonni tanlab berdi. 57-kommentariy qarasam, mana shu obunachimiz ekan, UC deb yozibdi. Bu obunachimiz личка siga qarasam, menga obuna bo'lmabdi, Telegram kanalimga ham obuna bo'lmabdi. Shuning uchun bu obunachimiz bitta RP dan quruq qoldi. Hozirlarga atiga 3 dollar shartni aytaman, 3 dollar shartni bajarsalaring, sizlar bitta нормальный akkaunt yoki bitta RPli bo'lib olasizlar. Birinchi sharti, mana shu videoni kommentariyasiga akkaunt kerak bo'lsa, akkaunt yozing, UC kerak bo'lsa, UC deb yozing. Ikkinchi sharti, mana shu videoni 3 tagina do'stingizga yuborib qo'ying, 100% yuborib qo'ying. Uchinchi muhim sharti, Telegram kanalimga obuna bo'ling. Telegram kanalim ссылка si Instagram profilim biosida bo'ladi, ya'ni xuddi shu ko'rsatilgan joyda bo'ladi. Telegram kanalimga obuna bo'lasizlar, keyingi videoda akkaunt yoki UC yutib olasizlar.